O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi tashabbusi bilan bir qator mahalliy va xalqaro tashkilotlar hamkorligida poytaxtimizda 25-apreldan 11-mayga qadar davom etadigan media kunlar o'z ishini boshladi. Mazkur 17 kunlik tadbirlar ketma-ketligiga fransiyalik rejissyor-dokumentalist Ludovik Peto murabbiyligidagi seminar-treninglar start berdi. Tadbirlarga boy 17 kun va turli dasturlar Jahon matbuoti erkinligi kuni munosabati bilan tashkil etilayotgan media kunlar o'z ichiga 100 dan ortiq xalqaro va mahalliy ekspertlar hamda mehmonlar ishtirokidagi konferensiyalar, 10 nafar xorijlik mutaxassislar tomonidan olib boriladigan 6 seminar, trening va master-klasslarni qamrab olgan. Ijtimoiy roliklarni tayyorlashda xalqaro tajriba, o'ziga xos jihatlar va innovatsiyalar mavzusidagi mahorat darslari tadbirlar ketma-ketligini ochib berdi. Seminar-treninglar O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi, Konrad Adenauer jamg'armasining Markaziy Osiyo bo'yicha hududiy vakolatxonasi hamda UNESCO'ning yurtimizdagi vakolatxonasi hamkorligida tashkil etildi. Toshkent shahri hamda respublikamizning nodavlat telestansiyalarining 16 nafar ijodkor yoshlari ishtirok etayotgan ushbu mashg'ulotlarga fransiyalik rejissyor, dokumentalist, yozuvchi va akademik Panorama Worldwide media kompaniyasi ijrochi prodyuseri Ludovik Peto murabbiylik qildi. Ijtimoiy reklamaning asosiy vazifasi shunchaki rolik emas, balki biror bir ijtimoiy ahamiyatga molik muammoni ko'rsatishdan iboratdir. Qolaversa, turli yo'nalishdagi har xil yosh vakillari uchun mo'ljallangan mahsulot hisoblanadi. Eng muhimi, insonlar uni eshitganda yoki ko'rganda ta'sirlanishi, ya'ni o'zi uchun ma'lum bir xulosa chiqarishi lozim. Shuningdek, u qisqa muddatli emas, uzoq vaqtga mo'ljallangan bo'lishi kerak. Seminar qatnashchilari mahorat darslarida ijtimoiy rolik tayyorlashda xalqaro darajadagi yangi usul va uslublar bilan tanishishadi. Nargis Sobirova, Akmal Abduqodirov, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.